Assalomu alaykum hammaga. Hozir kech bo'lganda o'zim съёмка qilyapman. Sababi Nilufarni bugun tavallud kuni. Nilufar, umringiz uzoq bo'lsin, taningiz sog' bo'lsin, ota onangiz baxtiga har doim shunaqa xushchaqchaq, chiroyli bo'lib yuring. Siz uchun kichkinagina videocha yasaganmiz. Har doim shunaqa go'zal va latofatli bo'lib yuring. Sizni yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamma tilaklarimiz siz uchun. Nilufar qizimni tabriklayman tug'ilgan kuni bilan, umri uzoq bo'lsin. Judayam yaxshi ko'raman. Judayam samimiy, kichkina edi meni oldimga kelgan paytida. Judayam iqtidorli, talantli qiz. Ilohim bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rsin, ota-onasi baxtiga omon bo'lsin. Mehnatkash, samimiy, sof dil, yuragi toza, sadoqatli qizlar bilan bittasi hisoblanadi. Man juda hurmat qiladigan inson. Nilufar, baxtingni bersin, omadingni bersin. San judayam yaxshi ko'raman. Nilufar, tug'ilgan kunlar boshqa Nilufarning hali to'qol. Nilufar, tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. Umring uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rgin. Ota-onangni baxtiga har doim sog' salomat bo'lgin. Ijod qilishdan to'xtamagin. Shu tabriklayman tug'ilgan kunlaring. Nilu, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Har doim go'zal bo'lib, shunaqa ochilib yuring. Iloyim ota onangiz baxtiga sog' bo'ling va barcha payt shunaqa, ana siz uchun qarsaklar, va barcha payt shunaqa baxtli va sog' salomat hayot kechiring. Nilu, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Chiroylisini ko'rib yurish, iloyim nasib qilsin. Tabriklayman. Nilufar, tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Har doim mana shunaqa iffatli, odobingni yo'qotmagan holda, nima bo'lishidan qat'iy nazar, odobingni yo'qotmagan holda yurishda davom etgan hozirgidek. Ishlaringda hammasiga omad, hamma yaxshi niyatlaring amalga oshsin. Ota onangni baxtiga sog' bo'ling. Xo'p, Nilufar opa, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Har doim shunaqa chiroyli bo'lib ochilib yuring. Hech qachon samimiyligingizni yo'qotmang. Tug'ilgan kuningiz bilan. Nilu, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Doim shunaqa chiroyli bo'lib yuring. Omad doim siz bilan birga bo'lsin. Nilu, tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. Buni har doim chiroyli qiz bo'lib yurgin, baxtli bo'lgin iloyim. Nimani orzu qilsang, o'shanga erishgin. Tug'ilgan kunlaring bilan.